Moshinani biz salafanga o'ra bermaymiz, negativchilar. İyi moshinaga salafan ham taqmaymiz. Yurgan moshinani probegini qaytarib, 100 ming yurganda 50 ming yo 40 ming qilib qo'yib, probegini chopmaymiz. Kraskasini borini aytamiz. Kimda ko'ngli bo'lsa, mana tekshirtirib olsin, bo'ldi. Boshqa gap so'z yo'q. Xohlagan ustasini olib kelsin. E, usta pulini ham o'zim beraman. Mana. Tekshirtirib olinglar mana. Bir so'm xarajat qilmaysizlar. Moshinamizni obshi xarajati, dokument, notarius, GAI, zapret, sug'urta, konsalting, bankda boshlang'ich to'lovi obshi ichiga 1,5 ming dollar. 1,5 ming. Shunaqa. Hammasi ichida kirib ketadi. Hamma narsasi ichida 1,5 ming dollar, oylik to'lovlari atiga 4 yilga 3 million 850 3 900 ming. 18 shunaqa. 18 mexanika. Rashjon mayda chuda qilmadik. Xalqimiz uchun, xalqimiz maza qilsin. 100 maz 200 dollar ötdik mana. 3000 3500 round. 500. Tek. Mana kimga shu mashinamiz qiziq bo'lsa 3500 olib kelasizlar. GAI, notari, zapret, hamma narsasi ichida. Hammas. Hamma narsasi ichida. 1400. 1400. Hayron qoldiradigan joyi shu. Ya 1300 qilaymi yo? 300 qiling mayli. Boriga baraka. Boriga baraka. Boriga baraka. Xalqimiz uchun 1300 dollarga mana shu damazimizni Afarmeni nomlariga qilib beramiz. 2000 nechi dedingiz yilni? 2022. 22 mexanik. 4-chi paketlarda metan gaz, balonlari вообще asal. 700 750 km yurdi hali balon. 2019 ning puliga qo'ysam xursand bo'lasizmi? Bo'lamiz albatta. Bo'ldi. Xalq xursand bo'ladi. Mashinamizni boshlang'ich to'lovi atiga 2200 dollar. 2200. Bu qanday bo'ldi? Gap kerak emas menga. 2023 kraskasi toza. Mashinamizda metan gazlari bor, 2500 dollar atı gazlar. 23. 2023 haqida gapiyapti. Avtomat, mexanika emas. 20 ma. A bu trekkerimiz esa azlar 2600 dollar boshlang'ich to'lovi. Mayli 2,5 ming dollar. Mayli 2400. 2400 dollar, mayli. Tortishmayla yoki. Avrotlari. Kamiga kelaveringizlar. Bitta metan gaz Gold Lux avtokredit jamoasi nomidan kimga bo'lsa sovg'a. Agar bundan arzon topsa, men qo'ygan narxdan arzon topsa, gapimga javob, mana shu gapimga 200% javob. Mana shu mashinani boshlang'ich to'lovsiz qilib bermagan nomard. Generalni davernis qilib olganmiz. Xohlagan variantga yurib beramiz. Xohlagan variant. Ha, o'zimizdan o'ting, yo mana bankdan o'ting degan gap so'z yo'q. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga, bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori va siz qanday qilib Rossiyadan O'zbekistonga arzon kursda dollar yuborsam deb o'ylab o'tiribsizmi? Unda sizga yubor ilovasini tavsiya beraman. Yubor ilovasida eng arzon kurs va hatto Uzcard, Humo kartalariga pul o'tkazib berishingiz mumkin. Yubor ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va eng arzon kurslarda uydagilaringizga dollar yuboring. Yubor, zarba tezligidan da tez. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar surishnamiz. Sof savdo internet magazinidamiz. Semirtirish uchun Jenshin mahsuloti, Samyun One va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg'gacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60%gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, kuzatuvchilar. Bugun Gold Lux jamoasidan, Gold Lux avtokreditdan sizlarga bo'layotgan yangiliklar, yangi narxlarni Ilhom aka bilan tanishtirish uchun yetib keldik. Nasib bo'lsa Sergelidan videomuzni boshlaymiz. O'tkizmasdan ko'rib, albatta qo'llab-quvvatlab turasizlar. Ilhom akamiz tayyorlar. Assalomu alaykum aka. Zo'rsiz? Farmonov qalaysiz? Yaxshimisiz? Zo'r aka, o'zingiz yaxshimi? Yaxshi keldingiz. Sog' bo'ling. Shukr. Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Mana kech bo'lishiga qaramasdan mana Gold Lux da xudo xohlasa sizlar kutgan yangiliklarni tanishtirib o'tib, chiroyli kayfiyat bilan hammani shu ekranimiz ostiga hammamizni chaqirib qolamiz. O'tkizmay ko'rasizlar, nasib bo'lsa bu videoda ham yangiliklar bo'lgan, yangi mashinalar kelgan albatta. Narx-navolarni o'sha arzon-arzon joydan xudo xohlasa ko'rib o'tamiz. Nasib bo'lsa qo'ldan kelguncha Rashjon. Bank borasida Rashjon kommentda o'qib ko'ryapmiz. Bank borasida hech qanaqa holi yangilik yo'q. Hammasi o'sha turish. Baribir qanaqadir videomizda aytib o'tishimiz kerak buni. Albatta.
har xil nimalarni o'qib ko'ryapmiz-da. Ha, kommentlarni o'qib ko'ryapmiz. Shu xalqimiz uchun nima qo'limizdan kelguncha harakat qilib, arzon qo'yib, shu bizni hamyurtlarimizga yoqadigan darajaga qilib, qo'ldan kelguncha mana mashinalarni olib kelib qo'ydik Rashidjon. Mana shu Cobalt'larimiz, mana Gentra'larimiz, mana Monza keldi yaqinda. Monza, ha? Mana oq Monza'larimiz keldi. Mana Spark, shu Matiz'larimiz, Matiz'lar shu har doimgidek aytib o'tgandek bosh to'lovsiz. Bosh to'lovsiz. Ha. Damazni berib yubordik bosh to'lovsizda. O'tgan videomizdagi Damaz. Ha, xudo xolasa ertaga uni afalmeni qilib beramiz. U ham videoga chiqib beraman dedilar. Xudo xolasa nasib bo'lsa. Shu nima deymiz? Hammaga chiroyli kayfiyat. Sizlardan bitta layk bo'lsa, Rashidjon Farmonov juda xursand bo'ladi. Shunaqa. Ertalabdan beri ancha ko'rib borayotgan hamyurtlarimiz keldilar. Ertalabdan bozor yaxshi bo'ldi, avjida bo'ldi. Ko'pchilik bugun xudoga shukr. Keldi, bonuslarni ko'rib keldi. Ko'pchilik mashina olib ketdi, ayrimlar qaytib ketdi, ko'rib kelamiz deb. Shunga yarasha savdomiz ham yaxshi bo'ldi. Taqdir nasibi. Shunaqa. Ha, Alloh bergan rizqni terdik. Shunaqa. Rashidjon Farmonov boshlaymizmi? Yangilikdan boshlaydik bo'lmasa Monzadan. Bo'ldi, keling qani mana. Qadrli hamyurtlarimiz, mana Monza mashinamiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan. 23. Kraskalari top toza. Buni hech qayerda aybi yo'q. Probeglari 65 ming yurgan. 65 ming. 65 ming yurgan. I bunda yo'q. Rashidjon bu 1.5 atmosferni. Ha, 1.5. Propan gazlari bor, 4-chi pokolenya. 4-chi pokolenya propan gazlari bor. Hech qayerda aybi yo'q. Propanda ham zo'r yurar ekan. O'zimizni bir ukaxondamizdan sotib oldik. Bu mashinamizni bo'lmasa boshladik. Rashidjon. Bo'ldi aka, bonus qilib chiroyli qilib. Bonusni chiroylarini boshladik bo'lmasa. Tamam. Mana video obzor davomida mana mashinani ko'rib o'tishlaringiz mumkin. Qadrli hamyurtlarimiz. Mashinada hech qanaqa tozami aka? Xudo xohlasa kraskalari toza. Video davomida yana aytib o'taman. Agar mabodo Rashidjon kraskasi chiqib qolsa, o'sha gap har bitta detalidan 1000 dollardan o'tib beraman. Ha, toza degan mashinamizdan kraska chiqsa. Misol uchun mana yechiladigan kirlo, yo bo'lmasa kapot, yo eshik. Qanaqadir detalidan taji pitno chiqib qolsa ham shu gap. 1000 dollar o'tib beramiz. Gap. Gapimizdan qaytish yo'q. Bu o'sha 1.5 atmosferni bo'ladi. 1.5 atmosfer. Bizda ko'pchilik oldi bu mashinadan. Mana avtokreditga Gold Luxda nasib bo'lsa Monzamiz sizlar uchun kreditga olaman deganlar bo'lsa, ko'ringlar. Xohlasalar naqdga ham berasiz aka. Farqi yo'q. Naqdga ham to'g'ri kelsa beradilar. Naqd bo'lsa ham, avtokredit bo'lsa ham narxi bir xil. Diskalari zavod, tamoyog'i yangidek turibdi mashina. Mana bir 20-30 ming yurgan desa, o'lmish ming yurgan ekan, lekin xolat. Yo, mashina tiniq yurgan, kapotlariga ham tosh tegmagan. Shuda, tosh tegmayapti. Ha, mashina zo'r, ideal. Rashidjon buni xo'p 1 yildan 5 yilgacha mumkin-ku avtokreditimiz. 5 yil. Bu 2023. 5 yillikni hisoblab beray-a. 5 yillik aytavering. Monza ishqibozlar uchun yangilikdi zo'ri. Buni Rashidjon mayda-chuda qilmaymiz. Xo'p, mayda-chuda qilmaymiz. Boshlang'ich to'lovini 3700 dollarga qo'yamiz. 3700. 3700 dollarga Gentradan ham arzon. Gentradan ham arzon. Gentradan ham arzon. 2023 yil Gentralar, 2023 yil Gentralarni misol uchun qo'yapmiz. 3400, 3.5. 3400, 3.5 ming. 3000 ga ham bor, probegiga qarab. I kraskasiga qarab albatta. Mana kimga shu mashinamiz qiziq bo'lsa, yana kelsalaringiz, shu Rashidjon Farmonovning kanalidan kelsalaringiz, xudo xohlasa qo'limizdan kelguncha skidka qilib o'tib berib, nomlaringizga rasmiylashtirib, hamma narsasini joy-joyida qilib beramiz. Dokumentlargacha ichida qilib beramiz. Bu mashinamizni oylik to'lovlari esa 5 yilligi nasib bo'lsa 6.550.000, 6.600.000'dan tushadi. 6.600 atrofida. Endi bu kak Malibu'ni sal kichkinarog'i. Malibu 2 Premier'da sal kichkinarog'i. Lekin misol oldi mordalari mana oldi mordasiga kelsak, oldi qismlari polni Malibu'ga o'xshaydi. Malibu'ga o'xshaydi. I Rashidjon mana orqa farasi bor-ku. Mana orqa farasi ham Premier'da farasi bilan bir xil. Bir xil qilingan. Bu zavodskoy albatta. Zavod. Mashinamiz juda ideal, juda asal holatda turibdi. Hech qanaqa xudo xohlasa olib minadigan joyi. Ko'pchilik oldi. Hech qanaqa, ha. Endi 10X bor, bu bor.
Hozir 10x bilan oylik to'lovini solishtirib ko'ryapmiz. Monza qulayroq tushyapti. Monza yaxshiroq, qulayroq variant. I Monza 10x dan ancha kattaroq mashina. Kengroq. Shunaqa. 6 million 600 dan oylik to'lov. 6 million 550 lik, 6 million 600 mingdan oylik to'lovlari tushadi. Boshiga 3700 mi? 3700. Kelishtirish iloji yo'q. Xo'p. Bo'lmasa maksimal darajaga, Rashjon. Mana arzon qilib qo'ying. Bo'lishini ayting. Rashjon, mayda chuda qilmadik. Xalqimiz uchun, xalqimiz maza qilsin. 100 mas 200 dollar o'tdik mana. 3500 round. 500 tek. Mana kimga shu mashinamiz qiziq bo'lsa 3500 olib kelasizlar. Gayi, notari, zapret, hamma narsasi ichida. Hammasi. Hamma narsasi ichida. 1 so'm boshlanasiz. Ha, va albatta kimning nomiga mashina kreditga o'taydigan bo'lsa, xo'p. Haydovchilik guvohnomasini talab qilishyapti. Ha, guvohnoma kerak. Ha. Bir ikkita joyga aytmagan ekanmiz, klientlarimiz uzoqdan kelib, bu narsa aytilmagandi degan joyiga endi xalqimizga hamma vaqt aytamiz. Bizdan nimadir kamchilik bo'lsa, bemalol yuzimizga aytinglar, biz shuni nima qilaylik? To'g'rilaymiz. To'g'rilab qo'yaylik, ha. Bo'lmasa Rashjon, mana shu 3.5 million dollar bilan 6 million 550, 6 million 600 mingdan oylik to'lovlar chiqadi. Bo'ladimi? Maqulmi Rashjon? Bo'ladi, maqul. Mana bir og'iz aytganda 200 dollar. Gap yo'q. Xalqimiz mazaxi minishsin. Xo'p, buni sherigi bor, qora svet. Ha. U ham bir xil. Ha, u ham bir xil. U faqat 47 ming kilometr yurgan. U benzinda 1.5 atmosferni. U avtosalonimizda turibdi. Misol uchun endi buni 3.5 ga qo'ydik, uni 4000 ga qo'yamiz emas. Ikkalasi ham bir xil 3.5 mingdan oylik to'lovlari bir xil chiqadi. Buni probega sal ko'proq 65 ming yurgan. Propan gazlari bilan nariga qoramiz esa 44 ming yurgan. Benzinda. Benzin. Atmosferni. Atmosfer. Bir xil pozitsiya. Bir xil. Pozitsiyasi bir xil. Uni birinchi, ikkinchi pozitsiya yo'q. 1.5 atmosferni, 1.3 turbina. Turbosi bor, ha? Shunaqa. Kimga qiziq bo'lsa, yana misol uchun kommentga yozsalaringiz, yana biz qiziqib, yana olib kelishga harakat qilamiz. Kimgadir ma'lum. Yana ham qiziqish bo'laversa. Shunaqa. Bu yo'g'i Gentra. Xo'p. Mana boshlanib ketdi. Rashjon, mana bu Gentramiz. Xo'p. Juda, juda ham akkuratni haydalgan, akkuratni minilgan Gentramiz. 84 ming kilometr yurgan Rashjon. 84 ming. Ha. Buni o'zim ertalab Surxondaryodan keldim, o'zim minib keldim mashinani. 4-chi pokolenya metan gazlari bor. Mashinamiz juda ideal holatda. Mexanika? Mexanika korobka. Ochilmadimi Rashjon? Men tortib turdim. Monitorlargacha bu. Mashinamiz juda ideal holatda. Bir bosh mana zavod bo'lishlari, monitorlar, o'g'rizlar zo'r, metan gaz. Mashinamizning holati juda ideal. Evakor poliglar taqilgan, CC3 monitorlar qo'yilgan. Endi hammadan bir bor uzr so'rab qo'yamiz. Hali yuvib, qinchisga qilishga qiynalganimiz yo'q. Lekin, misol uchun mashinani yalovkalari ham ko'tarilmaydi. Kulish tegmagan. Ha. Mana mashinamiz Rashjon 4-chi pokolenya metan gazlari bor. Metan, propan emas. Mana metan gazlari bor. Mashina juda ideal asal holatda. 84 ming o'zini halol yurgan. O'zini yurgan. Ha. Holati zo'r. Rashjon buni mayda chuda qilmaymiz. Siz shu necha pul xohlasangiz o'sha narxga qo'yamiz. 2000 necha dedingiz yilmi? 2022. 22 metan. 4-chi pokolenya metan gaz, balonlari вообще asal. Hali shu 700-750 km yurdi hali balon. U balon yangi ekan. Chunki gullari bilan turibdi mana. 750 km yurdi. Shu Surxondaryo viloyati Denov tumanidan taqildi. Yo'q. Toshkentga haydab kelindi. Shu yerga haydab kelasiz. Ha, mana. Yangi balon bilinib turibdi. Xo'p. Bu mashinamizda hech qanaqa shu yo'q Rashjon, faqat olib minish kerak. Maza qilib minadigan joyi. Rashjon, bu mashinamizni necha pulga qo'yaylik? Sizda misol uchun necha pulga qo'ymoqchisiz? Kayfiyatingizni ko'tarish uchun. Nimagaki bugun chota sal kayfiyatingiz yo'qroqda. Yo'q, kayfiyat zo'r. Narxlarni sindirib tashlasa kayfiyatingiz ko'tariladi. Mana shunday zo'r bo'ladi. Ha, gap yo'q.
Rastdan bilib nima qilay? Savdo qilinadigan qilib aytaymi yo bo'lishini aytaymi? Bo'lishini aytavering. Agar mana shu Gentra 2022 yilda ishlab chiqarilgan, ha? 2019 yil puliga qo'ysam xursand bo'lasizmi? Bilamiz albatta. Bo'ldi. Bu mashinamizda boshlang'ich to'lovi atiga $2200. $2200. Buyoq qanday bo'ldi? Lekin yomon sezinmanda. Shu narxni aytmoqchi bo'lib turdim, aytdim. Qanday bo'ldi buyoq? 2000 deymi, 2200 deymi deb. Qarang, 2000 ga bersak bu mashinamizda, to'g'risi, yoshiradigan joyi yo'q. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. $2200 ga sotsak, $200 nonaymiz. $200 cho mahsulot. Realni ko'ring. Yani agar shu gapimni kimdir isbotlamoqchi bo'lsa, so'rab olmoqchi bo'lsa, qani qani olingan spiskalarni ham ko'rsatamiz va hisob kitobida bemalol qanaqa ravishda bo'lsa hisoblab beramiz. Hisob kitobida. Umuman aldov-qaldov yo'q. Mana shu mashinamiz kimga qiziq bo'lsa, bemalol uspet qilgan odam $2200 atiga boshlang'ich to'lovi, azizlar. Oylik to'lovlarimiz esa 22 akalar, yili ham zo'r buni. Faqat akalar ko'radi. Bizning kanalimiz faqat akalar ko'radi. Yo'q, bola ham ko'radi. Oylik to'lovlari esa 4,800,000 so'mdan tushadi. 4,800. 4,800,000dan. 2200 boshlang'ich to'lovi 5 yillikki. 4,800,000dan oylik to'lovlari tushadi. 5 yillik. Birinchi oy albatta ligotni oy. 59 oy. 59 oy. Bir xil ketadi. Bir xil ketadi. Shunaqa. Mana kommentda o'qib ko'ryapsiz-da, Rashjon, uzr, gapingizni bo'ldim. Bizda klientlarimiz, podpischiklarimiz so'rashyapti, Ilhomjon, tanini ham aytib o'ting deb. Bu mashinamizda tan narxi $11,200. $11,200 atiga. Shu narxda $2200 bilan chiqarsak, $2200 bilan. Bemalol xohlagan bankilar bilan solishtirib ko'rishlaringiz mumkin. Xohlagan bankilar. Farqi yo'q. Yoki misol uchun boshqa bankdan boshqacha hisoblatsa, bizga naqd pulini berib, notariusga sanasa, notariusga borib qo'l qo'yib beramiz. O'sha bankdan chiqarib olib. Bu mashina o'zimiz nomimizga generalni doverenniy qilib olganmiz. Xohlagan variantga yurib beramiz. Xohlagan variant. O'zimizdan o'ting, yo mana bankdan o'ting degan gap so'z yo'q. Farqi yo'q. Qayerga bo'lsa yurib beramiz, tayyormiz. Yoki kimdadir arendatori bo'lsa, bizga naqd pulni berib, arendaga ham tiktirib olsa bo'ladi. Arendaga ham chiqadi. Farqi yo'q. Biz qanaqa nima klientlarimizni talabiga binoan qanaqa yo'nalish bo'lsa yurib beramiz. Tushunarli. Mana kimga qiziq bo'lsa murojaat qilasizlar. Shu yoqqa kelsangizlar ko'rasizlar, mana shu mashina turibdi hozir. Bemalol. Mana video chiqqandan, chiqqandan boshlab shu ekranda pastidagi nomerlar hammasi ishlaydi va o'zimda ham nomerim ishlaydi. Bemalol kelib 97lik 849-0001 ismim Ilhom. Bemalol telefon qilib murojaat qilib, agar imkoniyatlaringiz bo'lsa $100 zaklat tashlasalaringiz shu mashinani olib qo'yamiz. Mobodo yoqmaydigan bo'lsa qo'llaringizga qaytarib beramiz. Boshqa gap siz yo'q. Xo'p, Rashjon, endi kech tushib qoldi. Videomizni nima desam bo'ladi? Unda qisqaroq qilib, aniq-aniq ma'lumotni bersak bo'ladi. Ha? Bo'ladi. Mana misol uchun Rashjon, mana xonimlarimiz uchun Zeus Sweet. Mayli kimdir erkak kishi ham yoqtiradi, lekin ko'proq ayollar minyapti. Zeus Sweet. Zeus. Lekin mashina zo'r, asal Rashjon, mashinani qarang. Bironta joyiga aybi yo'q, bironta joyiga kraskasi yo'q. Top-toza. Top-toza. Plyuslar uchun bitta metan gazi ham bor. Metan gazi ham bor. Metan gazi ham bor. Video registratorlari bor. Mashinani qarang Rashjon. Juda ideal. Juda ideal mashina sizlar uchun. Juda ideal. Biron joyida bir sarapina joyi yo'q Rashjon. Qirilgani ham yo'q, qirilgani ham yo'q. Obichni Gentralarda kalenkasiga toshiradi Rashjon. Kalenkalari ham top toza turibdi. Tiniq turibdi kalenkalar. Top toza turibdi. Mazza qilib minadigan mashinada. Misol uchun o'zingizga bo'lsa minmaysizmi shunaqa mashina? Albatta. Taza qilib minasiz, to'g'rimi? Yangi-da. Yangi mashina. 2023 avtomat. Luklari bor, hamma narsasi bor komplektatsiyasida. I plus $400 ga metan gazam qo'yilgan, tayyor. Hech kim gazavikka borib, hech qanaqa rasxoti yo'q. Olasizlar, minasizlar maza qilib. Mashina o'zimizning nomimizda.
xohlagan vaqt afarib meni i bu mashinamizni ham shu 2022 mexanika jentramizda aytgandek любой joyga yurib beramiz. Naqdiga ham, kreditiga ham, variantiga ham xohlagan narsaga yurib beramiz. Xohlagan narsaga. Shunaqa. Shunda tar narxini qancha aytasiz? Buni ham hozir qo'yaman, nastrenangiz yana ham ko'tariladi, xudo xolasa. Qo'yingchi. 23 mana sizlarga. Mana Rashidjon videoni bitta aylantirib ko'rsatsangiz, video obzor davomida men ungacha bitta hisoblasam, sizni nastrenangizni ko'tariladigan darajaga qilib. Nima dedingiz? Bo'ladi, zo'r. Mana mashinamizni holatlari, azizlar, qaranglar, haqiqatan umuman qirilgan, to'shtekkan, rextovka, unaqa narsa yo'q. Salonlarda ham chixollar yaxshi turibdi. Gazi bo'l muhimi. Gazni quyib ketaverasizlar. Любой viloyatgami farqi yo'q. Kameralar Gentra bo'lsa mana shunday bo'ladi. Rashidjon buni necha yil hisoblab beray? 5 yillik aytaveraman aka. Hamma 5 yillik o'zi olyapti-ku axir. Sizni agar misol uchun mana shu bitta like bo'lsa, mana azizlar bitta like bo'lsalaringiz Rashidjon uchun. Hop. Mayda juda qilmayman Rashidjon. Qanchaga qo'yasiz? Вообще mayda juda qilmayman. Agar bundan arzon topsa, men qo'ygan narxdan arzon topsa, gapimga javob mana shu gapimga 200% javob. Mana shu mashinani boshlang'ich to'lovsiz qilib bermagan nomard. Bosh to'lovsiz. Ha, agar mana shu qo'ygan narximdan arzon topishsa, lekin quruq gap kerak emas. Mana mana yerda bor ekan, endi qilib ber, unaqa asnovaniya bo'lsa, ko'rsatsa, dalil isboti bilan boshlang'ich to'lovsiz gapim gap, gapimga javob qilib beraman. Endi bu degani misol uchun unda bunaqa narx, bunda bunaqa narx emas. Misol uchun nima desam bo'ladi? Mashinani olib. Maza qilib minib shu duo qilib minadigan odam bo'lsa, mana shu mashinani 2500 dollarga beraman. Rashidjon, boshqa gap kerak emas menga. 2023 kraskasi toza. Mashinamizda metan gazlari bor. 2500 dollar atı gazlar. 23 2023 haqida gap ketyapti. Avtomat, mexanika emas. 20 emas, 21 emas. 23. Yo, qanaqadir yana gapingiz bormi? Ichingizda qolib ketmasin. Yo, zo'r. 2400 qo'l olmaysizmi? Yana ham yuz tushirsang. Azizlar, Rashidjon jigarimda hech qachon gapini yerga qoldirmaganman. Ey, qoldirmayman ham. Rashidjon do'stim uchun mana shu mashinamizni 2400 dollarga 400 ga. Sizlar uchun mana shu mashinamiz mana nastrenangiz ko'tarildi. Zo'r qildingiz. Sizlar uchun 2400 dollarga. 2500 ga o'zi nereal narx bo'ladi. Qanday Rashidjon 400 qilib vabshe 2400 dollarga kim uspet qilsa mana shu mashinamiz shu klientimizniki. Kim uspet qilsa yana ham jack bo'ldi. Ha, agar mashinamizda kraska chiqib qolsa har bitta detalida, har bitta mashinaga aytib o'taman. Kraskasi borini bor, yog'ini yo'q. 1000 dollardan o'tib beraman. Shaxsan aytgan mashinalarimga 1000 dollardan o'tib beraman. Qanday Rashidjon? Zo'r aka. 1 sekund, shuni fonarikni ulovlaylik. To'rqnak olib ketib olyuribsizmi, batareka? Davay. Rashidjon bo'lmasam, oylik to'lovlari 6 million 350, 6 million 400 mingdan chiqadi. 6 million 400 mingdan chiqadi. Ha. 5 yilga. 5 yilga. Lekin shikolad narxi bo'ldi, tezdagi bo'sovorish kerak. 2400 ga 23 olish qiyin. Xohlagan joyda ko'rasiz. Mana ham misol uchun siz mana hurmat qilib kelsangiz, hurmat qilib kelsangiz, hurmatingizni hech qachon chetga qo'ymaymiz. Yana ham bundan arzon qilib beramiz. Chunki ertalab klientimiz ham keldilar. Aytilgan bonusdan yana 100 o'tib berdi, bo'ldi. Lekin Ilhom aka aytgan gap o'sha nima deydi? Shunday. Klient kelsa bo'ldi, yo'q. Klient kelsa bo'ldi, xudo xohlasa qo'limizdan kelguncha. Katta gapirmaymiz. Qo'limizdan kelguncha albatta imkon boricha arzon qilib beramiz. Shunday. Faqat shu bitta pasport bilan prava olib kelsalaringiz bo'ldi. Bu Gentra aka. Bu jentramizni endi Rashidjon baraka qildik. Ha, baraka bo'ldi. Baraka qildik. Hozir qo'ysak, o'tgan qilla bilsangiz, mana yerda Ravon Kobul turadi 316 nomerda. 19 mexanika. Baraka qiluvdik. Birov keldi, videoga ham qo'ygan ekansizlar dedik, lekin o'sha baraka qilgan, bir kun baraka qilgan oldin odam oldi-da. Oldimi? Ha, ha, bo'ldi. Bu jentramizni ham nima deymiz? Mana jentramiz.
2019 mexanika korobka. Mexanika korobka. Kraskalari. Rashjon, mana kraskalarni aytib o'tamiz. Sele bitta shopper oldi krilo. Chikrilo. Kapotiga perexod o'tgan. Ha, perexod qilingan. Albatta, biz hamma narsaga tayyormiz degan joyida ichida mazmuni juda ko'p. Hamma narsaga tayyormiz deganda buni bemalol ustaga olib borib ko'rsatib, xohlagan joylaringizga tekshirtirib probegini, yurganini, motor, hadavoy, korobkalarini. Buni misol uchun Rashjon klient oldiga zavod qilamiz, yurg'izamiz. Ertaga nima bo'lishini Allohim biladi. Endi bu temir, tili yo'q, gapira olmaydi. Bizga o'xshab misol buyragim og'riyapti yo, oyog'im og'riyapti degan gapi yo'q-da buni. Shunaqa. Lekin mashina ideal. Naqado. Qancha bilan berdingiz aka buni? Buni 2200 bilan qilib berdim. Buni oylik to'lovlari arzonroq chiqadi. To'rtta yumshoq balon, avtomat korobka, diska. Diskalar avtomat ekan, ha. Optra stoplar. Optra stoplar, mashina zo'r. Yaxshi mashinaga chiqol taqilgan Rashjon. Zo'r chiqol. Taqilmagan buni tikkan ekan ustiga. Tikkan, ustidan. Xuddi mana bu devaydilarniki bo'ladi-ku. Girdi koja, o'rtasi alikantara qilingan. Zamishlik. Ha, mashina juda zo'r, asal mashina. Oylik to'lovlari esa 4 million 50 000, 4 million 100 000 chiqdi. Arzonroq chiqdi. 2200 ga berdik. 4 million 50, 4 million 100 000 chiqdi. Agar mobodo shu klientimizga nasib qilmagan bo'lsa, sotmagan bo'lsak, kim kelsa taqdim qilaveramiz. Sotilmay qolsa, mobodo. Ha. Bo'ladi. Sotib ketishlaringiz mumkin shunaqa. Bil. Bemalol lokatsiyamizni yana bir bor tushuntiraylik. Azizlar, mana mashina bozoridan o'zgarish tarafdan kelishlaringizga 3-chi glavni xotdan shuna kira olishda mana katta navesni taydamiz. O'ng qo'lda mana afishalarimiz yozilgan asosiy daroza. Asosiy darozadan o'ng qo'lda mana katta navesni taydamiz va bizda albatta ajratib turuvchi Gold Lux avtokredit plakatlarimiz mavjud. Bannerlarimiz bor. Bannerlarimiz bor. Xo'p. Bu tarafdan kelsa, misol uchun Sergeli yarmarka tarafdan keladigan bo'lsa, yarmarka tarafdan keladigan bo'lsa, 2-chi daroza chap qo'lga. Uyoqdan 2-chi daroza kirib kelasizlar. Shunaqa. Glavni darozadan kiraverishda o'ng qo'ldamiz. Arenda qatorida boshi Arentur Sergeli GAI. GAI. GAI'ning yonida. GAI'ni oldida, keyin nima ma'muriyatni oldida desa ham bo'ladi. Shunaqa. Davom ettiramizmi Rashjon? Davom etamiz aka. Xo'p, mashinalarimiz bugun juda serob Rashjon. Sizda ham bugun ishingiz ko'p, ko'paydimi deyman, ha Rashjon? O'zgina kech qoldik. Rashjon, mana 2023-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Darkman Blue svetimiz. Xo'p. Talablarga binoan bitta mijozimiz Darkman Blue qo'ymayapsiz, Darkman Blue minish niyatim bor degan gapiga mana 2023-yilda ishlab chiqarilgan atiga 7000 km yurgan mashinamiz. 7000. Kraskalariga javob. ABS, Look, hamma motor zashta, zavodskoy tonirovka. Faqat ayba 7000 km yurgan. Haqiqatdan chiqqanda? Ha, endi kimdir olgan, moyini almashtirgan ekan. Shunaqa. Xo'p, azizlar, bu mashinamizda esa mayda chuda qilmaymiz, kalkulyatorga urib ham charchadim. Ha, urmasdan aytaveraman. Oylik to'lovlari bir xil chiqadi, 6 million 300, 6 million 350 dan. Mana shu mashinamizni bilsalaringiz o'tgan hafta 3,5 mingga qo'yuvdik. 3,5 mingga qo'yuvdik. Xo'p, bu haftani ichib. Bu hafta skitga qildik, 3000 dollar bor baraka. 3000 dollar. Boshqa gap so'z kerak emas. 3000 tekis. Ha, 3000 dollar tekis. Gap yo'q, lekin mana buni 500 dollar mashinani tanidan kechdik. Kechdik. Ha. Qoyillik. Mashinamizni azizlar tan narxi xo'p. Tak. 23. 23 avtomat 14500 dollarga to'g'ri keldi. 14500 ga. Qanday? Naqdga ham shuna. Farqi yo'q bizga. Farqi yo'q. Naqd nasiya degan gapi yo'q. Tan narxi mana. Nima uchun tan narxini aytayapman? O'sha kommentni o'qiyapman. Tan narxi qiziq deyapdi. Ko'pchilik yozgan. Boshlang'ich to'lov uncha qiziq emas deyapdi. Ayrimlarga. Bir xillar. Bir xillarga. Lekini bor-da. Boshlang'ich to'lovi 90% odamga qiziq, 90% odamga qiziq emas. To'g'ri. Lekin biz shuni aytib o'tishimiz shart. Faqat o'zimiznikini ma'qullamasdan xalq nima desa shunga qarab yurishimiz kerak. To'g'ri. Ko'pchilik baribir so'raydi-da, qiziqadi baribir. Shundan narx nechib pul qilyapti deb. Kimga qiziq boshlang'ich to'lovi, kimga tan narxi qiziq, hammasini aytib o'tamiz. Kimga nimasi kerak bo'lsa o'zi uchun olib oladi. Oylik to'lovni kamaytirish uchun nima qilish kerak? Oylik to'lovlarni mobodo Rashjon mana 500 dollar o'tdik. 500 dollar shu 3,5 ming bilan kelsa, oylik to'lovlari yana ham 300 ming, 400 ming kamayadi.
5 yıl 300 bin kama ya. 4000 dolar bilen kese 600 bin 500 bin kama ya. 4000 dolar bilen kese. Şundaka. Yok ki, gapir olin raşçı. Şu, tan narxiga qancha qo'ysangiz, elektronlar shuncha kamayib ketaveradi. U yo'q o'zlaringiz, bu qo'llaringizda. Keyin Rashidjon bir xil klientlarimizda, misol uchun 3000 puli bor hozir. Xo'p. Pishiqchiligi bor, yoki qanaqadir keladigan joyi bor, bir oydan keyin yoki 2 oydan keyin, misol. Mashinani 3000 ga chiqarib ketingizlar. Mana bu oy to'lanmaydi. Birinchi keyingi oyga ligotni oy. Gideta 1 milliondan 2 millionni o'rtasida chiqadi. 1 milyondan 2 milyon dört az. Kim çıkardı? Üçüncü aydan stabilini bir kıl getirdi. O şapaydı, üçüncü ayda, sömde kılıp 10 milyon sömde tölese, 520 bin sömden kama ya. Aylık tölü. Aylık tölü oldu. Zor iken de. Hulli yığıp, hulli yığıp, hulli yığıp, hulli yığıp, farkı yok. Tanrı arkadan kama yatırasıdır. Şuna kadar. Hangi tez yapsaydılar, şunca foiz kama tölesiler, aylık tölü olar, şunca kama yapıp oradı. Şuna kadar. O yüzler izge, yengildir o, böyle. Kimga kerak bo'lsa, biz Centra tayyor. Rashidjon, zo'rmi? Yoqdimi? 3000 ga 23 avtomat lyuklik Centra sizlar uchun. Mana sizlarga Dark Moon Blue Suede. Kelinglar xarid qilinglar. Bundan ham yo'q ham Centra ko'p, bunaqasida ham Centra ko'p. Ana qora bayirchamizni ko'rsatsak-a? Davay aka. Mashinani turishini qarang Rashidjon. Qanday mashinamiz? Zo'r, Optra farlari. Zo'rmi? Xo'p. Balonlar qo'yilgan. Yaxshi balonlar. Optra stoplar, Amerikanka faralar. Powerchigacha sarhadan qo'yibdi. Ha, krilogami? Kriloga. Ha. Endi mana bu Amerikanka bilan o'tiradi-da. Ha. Mosch. Bir-biriga yomon o'xshaydi. Xo'p, gerbevi laboylar qo'yilgan, video registratorlar qo'yilgan, lekin chihol qo'ymagan. Nimaga 3-chi pozitsiyani o'zi hammaga maslahat, o'zi chiroyli sedanani o'zi. Shunaqa. Ko'p chihol qo'ysangiz bug'adi mashina. Centra gözü Toshkentda ko'pchilik chihol qo'ymayman da, shahar ichida. Misol uchun buni yo chiholi yo'q, shuning uchun shunaqa deydigan gap bo'lsa, men bitta pachka chihol beraman mana shu mashinaga. O'zini gap so'z yo'q. Ha, pachka masla chihol beraman. Mana shu mashinamizning nomerini eslab qolinglar azizlar. 457 10P457AB. Pachka chihol beraman. Chiholi yo'q mashinani. Kimdir xohlasa shunaqa minishdi, shunaqa minadi. 2021-yilda ishlab chiqarilgan. Hop. Bu mashinamizni bo'lsa xalqimizga bo'lsin. Hop, bu mashinamizni Rashidjon 21 qora bayir avtomat, lyukli, hamma narsa. Gazi ham bormi aka? Gazi bo'lsinmi, bo'lmasinmi? Gazi bo'lsa yaxshi-da aka. Aniq, aniq aka. Rashidjonning kanalidan kelganga gazam mana. Gazi bilan. Metan, propan emas. Metan. Bo'ldi. Mana, mana shu mashinaga gaz ham qo'yib berasiz demak. Gaz ham qo'yib beraman. Gapi. Kelaveringlar, mabodo gaz kerak desizda, gazi bilan qo'yib beradilar nasbizni. Endi aka bo'sh to'lovni hisoblaganlarcha mashinani tomosha qilib turamiz. Yumshoq balon. Lavaboy. Salonlar ham yaxshi. Bitta chang yopdi, bitta yuvib yuborsangiz. Tamam, bitta artilsin. Rashidjon, labbay aka. Mayda juda qilmay. Hop. Yana kayfiyatingiz ko'tarildi. Yana a'lo darajaga chiqarib olish odamning kayfiyatini. Nechi pulga qo'yasiz aka? O'zingiz ayting mana. Qancha bermoqchisiz? 2500 dollar. 2500. Ha. O'zingiz ayting mana. 2500. 2500. Berasiz 2500 ga. Baraka. Serioz. Serioz avtomat. Bizga hazil yo'q Rashidjon. 21 ni 2500 ga. Baraka. Baraka. Azizlar eshitib olasizlar. Optra Amerikanka 4 ta yumshoq balon. 4 ta yumshoq balon. Narsalarni aytaman. Kamiga navrotlari. Kamiga kelaveringizlar. Bitta metan gaz Gold Lux avtokredit jamoasi nomidan kimga bo'lsa sovg'a. Shu o'tgan galgi videodek, bu videoda ham nasib bo'lsa, mana metan gaz qo'yib beramiz. Bo'ladimi Rashidjon? Bo'ladi aka, zo'r. Gap yo'q. Hammamizga shu videoni shu joyini ko'rib kelinglar. Ya, bemalol, men biror marta aytgan gapimdan tongan joyim yo'q aka. Agar kimdadir yana 2500 qo'ydikmi, 50 dollar, 100 dollar yetmasa ham o'tib beraman. Biz unday pulga mehr qo'ygan odam emas.
kese 2500 maz ilham uka ya satuvchilarimizdan kim bor? Asad bor, Bahodir aka bor, To'lqin aka bor, Samandar bor, Aslidim bor, Jamshid aka. Kim bo'lsa ettalab shu aka bilan bitta telefonlashtiringlar, 100 dollar o'tib beraman degan joyi bor desalaringiz, bo'ldi, gap so'z bo'lishi mumkin emas. 100 dollar sizlardan aylansin. 100 dollar o'tib beraman. Sizga telefon qilmasdan ham shu o'tib berdilar, shu ettalab. Farqi yo'q. Ha, o'tib berdilar, lekin qoyil qolib. Bizga mazaqa minishsin. Videoni ko'rib keldim dedilar, videodan ko'rdim o'zim ham. Bu yana o'ylamang, Rashjon, bu darkman bo'lib yo bir qanaqadir svet deb. Chista qora gibo. Gibo. Rashjon, endi nima deymiz? Gentra'ni asnovnoy qo'yapmiz. Mana yana Gentra'larimiz azizlar. Mana bir boshidan ketamiz, Rashjon. Davay. Ketdi mana shunaqasiga Gentra'lar. Ketaveraymi? Davay aka. To'xtash yo'q. To'xtash yo'q. Mana Rashjon, bizning joyimiz mana shu yerda tugaydi. Ha, endi oxirida. Gentra'miz qatorasiga. Azizlar, bizda 4000 ga Gentra yo'q. 4000 ga Gentra yo'q. 3500 ham yo'q-da. 3500 ham yo'q. Uni arzon bo'lib ketdi. 3000, 2500, 2800, 3200, 3300, 3500 gacha bo'lsa. 3300, 3400 da. 3500 gacha bo'lsa, masalan. Pulni kissaga savob kelsalaringiz, biz hisoblab beramiz. Biz bilan qo'lda ushlab Rashjon savdo qilganda savdo qilingizlar. Savdo qilish sunnat, albatta. Bemalol tortinmasdan qolgan pullarni kissalaringizga solib kimdir viloyatdan kelsa, bu Abu Sahigami qanaqadir bozorga chiqib, oilangizga sovg'a salom nimalar olib borib, sovg'a salomlar olib borib, oilangizni davrasiga xursandchilik bilan maza qilsalaringiz, biz xursand bo'lamiz. Shunaqa. Bizdan nima kerak? Bizdan bitta shu chiroyli mashinalarni taqdim qilsak xalqimizga, xalqimiz bizni bitta qo'llab-quvvatlasa, rozi bo'lib, baraka bo'lib, ha, kommentga o'zini fikrini bildirsa, uka shu joyi to'g'ri, shu joyi noto'g'ri desa, o'shanga qarab harakat qilamiz. Shunaqa. Bitta duo qilsalar, biz xizmatdamiz. Albatta. Hali yoshmiz, ishlaymiz. Albatta, ayni ishlaydigan yoshdamiz hozir. Shunaqa. Hozir ha, Gentra'larimiz mana shulardan iborat. Yana avtosalonlarimizda bor, yetmaganiga. Avtosalonda ham bor. Avtosalonda ham bor, yetmaganiga. Kelaverasizlar, ish qilib, inshaalloh quruq qaytish yo'q. Kelgan odam mashina olib ketadi. Kimdir yo'llanib boshqa yoqqa maqmasa. Endi taqdir nasibi. Uydan chiqsa kimdir o'sha peshanaga rizq yozilganmi, o'sha rizqni yeb ketadi. Shunaqa. Rashjon, endi Kobult ko'tamiz, ha? Bo'ldi aka. Rashjon, bugun naqdga ham yaxshi mashina sotdik. Aha, naqdga. Naqdga ham yaxshi mashina sotdik. Mana sirasi afarmenalar qilib berib, joylarimiz bo'shab qoldi, Allohga behisob shukr. Kechgacha mashinalar bo'shab qoldi. Zo'r sotildi bugun. Vobshe mazza qilib sotdik. Joylarimiz mana bo'shab qoldi. Xo'p. Kobultlar. Kobultlarimiz shu aytib o'tganda, Rashjon, maydalashmaylik. Optimiga. Ha. 2022-larimiz azizlar. 2500 dan 2600 gacha. 2022 avtomatlarimiz, mexanik emas. 2021larimiz 2400 dan 2500 gacha. 500 gacha. Gacha. Xo'p. Endi 23 ga keladigan bo'lsak, 2700 dan 2800 gacha. 23. Ha. Rashjon, mana 23 ta bitta abzor qilib beramizmi? Davay aka. Keling mana. Mana shu azizlar ko'rib turgan barcha kobotlarni sizlarga olib kelib qo'yganmiz mana. Hammasi avtomat, mexanika aralash. Daje avtosalonda buncha kobult yo'q. Albatta aka. Salonlarda ham buncha yo'q. Bu misol uchun joyimiz katta, kichkina ko'rinadi. Kichikroq joyga qo'ysangiz juda ko'pda bu narsa. Albatta aka. Abzor qilib bersak. Bo'ldi aka. Mana shu to'choq. Kobult mashinamiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Kamkosi yo'q, qarab yotmang. Yo'q, balonlarini ko'rdim, balonlar ham yumshoq. Masla. Yumshoq, yangi balon. Masla. Qish oldi. Egasi sezonga tayyorda. Sezonga tayyor qilib qo'ygan ekan. Mana balonlarimizda tishlari, 4 sezonlik balonlarimiz, Rashjon, mana. Bu mana bu narsa bor-ku, bu sportivni ma'noni bildiradi. Ha, bu qorda ham sirg'inmaydi. Zo'r balon. Protektori ham zo'r ekan, tikka. Endi Kobultga 205 ga 95 qo'yiladi-da. 195 ga yo'q. Rashjon, mana qarang. 205 65 aha, 15. Ish qilib mazza qilib yuradi, yumshoq qiladi. Shunaqa. 2023 yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Xo'p. Xo'p. Barcha navoratlari bor. ABS, konditsioner, mashinamizda yaxshi chixol, yaxshi polik,
Daha önce rollerini, salafalları olmadan Raşitcan mazak kımınadı. Kim olsa, Xudo xohlasa. Hop. Lekin maşinamızda küçük yine pitnosu var. Pitnosu var mı? Bana şu kalinkası bulan, bana şunun arası da pitnosu var. Şurada ha? Şimdi onun sebebini soramadım. Çünkü ben oldu arkasını gördüm. Haması zor, pitnosu çıkan için. Şimdi az güne yürgen maşina. Şöyle. 2023 yılda işlep çıkarılıyor. Ne kadar böyle geldi? Ha, maşinamız cüda halatları ideal. Kadın, bronto joyga sarap inası yok. Bronto joyga bana karık sarık joylar yok. Maşinanın bana şehirlerden yürgenle belastı öz Raşitcan. Bana şu kırılığını tayı maşinanın acıratı verirdi. Bunu hiç kim yarat olmayıdı. Doğru ana taş tekken joylara kırıskı tekip koyuşuz mümkün. Lekin bunlarda hiç kaçın yarat olmayız. Zavut çıkardı var mı? Şunaka. Zavutta gibi bölmeydi, min kılın sen. Raşitcan bu maşinamızda, bu maşinamızda hamyurtlarımızda mayda çuda kımastan ikide bir joyga koyamız. 23, ikide 23. Ha. 2800 dolardan optimaga. Hemen her sahası var. Balon, metan. Metan ya mı var? Çihol, polik. Pul özde zavut sıkoy. Zavut sıkoy. İ maşinanı, yani bana şu yapımda t-shirtleri varlar. Bilsaniz kobaltta orqa tomoni o'ynaydi. Garmoshkaga. O'shalarga malibu purjinalargacha qo'yib qo'ygan. Seriyozmi? Ha, borib tekshirtirib olsin. Agar qo'yilmagan bo'lsa, malibu purjina ham qo'yib beraman. Purjinagacha qo'yilgan demak. Ha. Kobaltda shu no tarafi bor ekan. Orqasi lappalaydi. Orqasi sal o'ynar ekan-da. Taksistlar ham bilsangiz, Kaya Bamarzator bilan shu purjina qo'yib oladi. Madar purjina qo'yadi. Ha, o'shalargacha qo'yib tayyor qilib qo'ygan ekan. Demoqchiman, bundan bir azizlar biz samarezini yechganimiz yo'q. Misol uchun bir xillar bor mashinada gol qilib sotadi. Lekin bizga teginish yo'q. Gol, poli, registrator hammasi so'y yechib sotadi ko'pchilik. Biz mashinga emas, puliga talashamiz. Narxiga talashamiz. 2000 emas, 2500 bering deymiz, yo 2200 bering deymiz, yo 2800 bering deymiz. Narxiga talashamiz, lekin kim olsa mana haloliga. Osim mazaqim minadi. Mazaqim minadigan joy. Gazlari bilan. I buni sherigi bor. Bitta mana. Yana kesalar. Chokum. Yo'q, oq svetda u. Ha, oqmi? Ela 10V031BB mashinamiz. U ham xuddi shunaqa. Bir xil mashinamiz. Bu Choko, mana 744, mana bu 103, hammasi bular polnosda 22. 22. Oxirigacha, ha, 22. 22 larimiz shu 2500 2600 dollar. Bu ikkalasini 2800 dollardan qo'ysak, xo'p. Xo'p desangiz. Xo'p, 2800 dan. Endi barcha navoratlari bilan. Navoratlari tayyorda. Tayyor. Kim olsa mazaq qilinadi. Xo'p. Oylik to'lovlari esa beş yıllık soble yapsın. Farkı yok. Beş yıllık soble böyle. Beş yıllık atıyorum. Maşın çelalekin tayyor. Balonlar geçe bu ama arsası. Mazakın bir nasıl da tamam. Beş yıllık aylık tölovlarımız 4 milyon 800, 4 milyon 800 yıllık mı ne çıkardı? 23 lanki. Ha? Aylık tölovuyam zor. Başlangıç tölovuyam zor. Şimdi kimge kanaka bilmadım. Hemenin vaziyatı harkıl. Sağol için. Lekin hafta kredit asası da men öyleşim boyunca zor. 2700'den biraz, 2'den. Cahı neyse Raşitcan. Böyle azlar mı? 2700'den. 2700 dolardan koyduk, 2023. 23. Tülkünaki kelin bana şu maşinanı, misal için, kaysi maşina savda böyle yaptı? 570. Degen joyiga. Bana 30Z570 BB. Azlar bana şu, bizi joyimizde her kıl nömerler, her kıl yaptı nömerlerini körüşilerge sebep, tinim olış yok. Samarkand var mı? Qashqadaryo var mı? Surxondaryo var mı? Vodiy var mı? Biyağı yana misal için Buxoro var mı? Qayerga bo'lsa umuman qaytish yok. Borib olib kelaveramiz, ha? Ish qilib, arzon terib, olib kelib, xalqimizga taqdim etish. Qayerda? Lekin albatta men bilaman, mana shu gapimga baribir bitta negativ yoziladi. Bitta yoziladi 100%. 100%. Lekin maşinanı biz salafanga öre bermeyemiz negatifçiler. İyi maşinaga salafan ham takmayemiz. Yürgen maşinanı prabegini kaytarıp, 100 bin yürgende 50 bin yok 40 bin koyup, prabegini çopmayemiz. Kraskasını borunu aytamız.
kim de köngülü bölse bana tek şirtleri olsun böldü. Başka gap söz yok. Oklayan ustasını ok kesin. Usta pulu neyim özüm bir adamı? Bana. Tek şirtleri olaylar bana. Bir sum harcat kımıslar. 200 bin kete adamı, 300 bin kete adamı, 500 bin kete adamı. Ne iş pul ketse, usta pulu neyim özüm bir adamı. Özler için tek şirtleri olaylar bana. Onu sigeyim biz tayyormuz. Bu farkı negatifçiler yok. Üçün. Negatifçiler üçün. Şuna fikir öyleydi. 100%. Özünükini mahdi yaptı, başkanınkini. Ben başkanınkini yomollamayayım, başka bir işimem yok. Biz de maşinaya keleydiğim bösek, prabegege, kraskasıge, aitken joyumuzge kraske böladı. Ve kraskası yok, yok böladı. İnşallah. Adaşımızdan mümkünü. Lekin, Huda hağlasa kasbimiz şu adaşmayımız. Adaşmayımız nasip olsun. Ha. Bana. Bana şu maşini. İzlerizde tursun, bana şu maşini. Şimdi 700 bilen bir hemen dediler. İkide bir joyge. İkide bir joyde. İkide bir joyge. Dergisinin numarı ne için? Narkisi 031. 031. 10 partiya 031. Bu 30. Bu 30. Samarqandning mashinasi. Lekin mashina juda ideal. 23lar sizlarga tayyor. Bundan yengilroq, arzonroq deganlar uchunchi. Ilhom aka, bundan arzonroq deganlar uchunmi? Ha. 2000 larga Cobalt so'rab kelyapti shu kuni bilan ko'pchilik. Qanaqasi? Avtomat, mexanik ham farqi yo'q. 2000 emas, bizga 1.5 ming ham bor. 1.5 ming ham bor. Mana ki, ko'rsating o'sha. Mana 40A 543 YA. 1.5 ming nomerlari. Mashinamizda obshi xarajati, dokument, notarius, GAI, zapret, sug'urta, konsalting, bankda boshlang'ich to'lovi obshi ichiga 1.5 ming dollar. 1.5 ming. Shunaqa. Hammasi ichida kirib ketadi. Hamma narsasi ichida 1.5 ming dollar, oylik to'lovlari atiga 4 yilga 3.850.000, 3.900.000. 18 shunaqa. 18 mexanika. 18 mexanikamizni bitta, ikkita, uchta emas, 5 ta qo'yamiz birdan. 5 ta. 5 taga javob. 1.5 mingdan. 1.5 ming dollardan, Rashjon. 18 lar. Ha. 1.5 mingdan 5 ta. Kimdir misol uchun Yandex qilar, yo kimdir viloyatga qatnaydi. Kimdir taksis qilib shaharda ichiga o'zi obichni ishlaydi. To'g'rimi? O'shandaqa insonlar uchun mana 1.5 ming dollardan. Gap yo'q. Ko'rib mana bos voradigan joyi. Rossiyadagi hamyurtlarimizga ko'p so'raydi Rossiyada. Telegramlardan yozadi, telefon qiladi Telegramdan. Ilhom aka 1.5 mingdan Cobalt. Mana 1.5 mingdan Cobalt. Mana sizlarga tayyor. 5 ta, bitta emas, 5 ta. Vaqtimiz sal qisqaroq ket tushgan uchun bitta ko'rsatib, i davomini ham beramiz. Davomini ham davom etamiz, nasib bo'lsa bo'ldi. Rashjon boyna 2000 dollarga avtomat so'radingizmi? 22 qo'ysam xursand bo'lasizmi? Bo'ladi aka, 22 zo'r bo'ladi. Keling mana. Mana azizlar Cobalt mashinamiz. 2022 yılda ishlab chiqarilgan. Bu mashinamiz Rashjon boshlang'ich to'lovi atiga 2000 dollar. 2000. Gapingizni yerga qoldirmaymiz. 22 avtomat. Avtomat. Mana shu nomerda. Bu shaxsiy chasni nomer bu. Firma emas bu. Ha. Bu chasni nomer fuqaroligi yo'q shaxsga shunaqa beradi. Ha, fuqaroligi yo'q shaxsga. Ha, fuqaroligi yo'q shaxsga, lekin O'zbekistonda vitna jildstvasini oladi. Mana vremenni prozhivaniye bo'ladi. Nomiga bemalol mashina olishi mumkin. O'shanaqa insondan sotib olganmiz. 2022 yilda ishlab chiqarilgan. Dokumentda muammo bo'lmaydi buni. Kapot krilosida kraskasi bor. Dokumentda muammo bo'lsa, pul qo'lida turadi. Kimdi bo'lsa. Dokument muammo bo'lsa bizga minus. Biz bunu naqd pulga sotib olganmiz, generalni davernis qilib olganmiz. Davernis qilib olganmiz. Bu o'zimizni mana oddiy nomerday fuqaroligi yo'q shaxsga oddiy nomer bu. Ha, endi mabodo kimdir. Mana shunaqa nomer deb hisoblayvering. Hisoblayveramiz, farqi yo'q. Yo'q. Bu kimni nomiga o'tsa, albatta o'zini tumanida propiska joyida nomer taqilib, biz nomer taqib beramiz. Qaysi viloyatda odam bo'lsa, o'sha viloyatda nomerni taqib beramiz. Bo'ldi, endi birinchi marta ko'rishimda bunaqa nomer. Ha, yo'q-a? Yo'q, oldin ko'rganman, prosta sotuvda dokument qanaqa bo'lar ekan. Mana mashinamiz azizlar, bironta joyida, xudo xolasa, mana kirlar kapotini ham chiroyli qilib qo'yibdi, Rashjon. Mashinamiz qolgan joylari juda ideal holatda. Balonlar ham qo'yilgan ekan, adashmasam. Balonlari Kumxo Solis degan balon qo'yilgan. Solis. Ma'qulmi Rashjon? Qolgan joyda yo'q-a kraskasi? Bo'yoqlari toza. Inshaalloh tekshirtirib, bemalol kimga qiziq bo'lsa. Gaz ham bormi? Yo'q, faqat benzinda yurgan ekan, ha. Bilsangiz. 2000 ga berasiz buni, ha? 2000 dollarga beraman. Tekis. Tekis. Mayda chudasi yo'q. 2100, 2200 ham demadilar, 2000 ga, 22. 22 avtomat Cobalt. Ko'p joyga ko'ryapmiz. 2020 ni ham qilib bera olmayapti. 2000 dollar, 2.5 ming deyapti. Biz 22 ni 2000 dollarga beryapmiz. Yili ham zo'rda.
Yeliyem zor, mazakım ne dediğin cahaya. Raşçam onu aylık dolarını kısabla vereyim. 23'teki 5 milyon. Köp ki ya 5 milyon. Evet, 4 milyon 8 dediniz, 23'teki bu gidete 4 milyon 600 binlerden çıkardı. 4 milyon 600 binlerden çıkardı. 200 bin, 300 bin, 200 bin, 300 bin. Şu 200-300. Azlar bana kovaldı, bana uçudu hamurtlarımızda. 2000 dolarlık atıge başlangıçtı olu. 2022 yılda işlep çıkardıkken kovaldımız. Aylık dolarlar ise 4 milyon 500, 4 milyon 600 binlerden çıkardı. Maşa trofta. Mazakın mınıylar. Kiliyle, gazını bozuyla, nasıl bir şey? Raşcan, kovaldılarımız bana şunlardan ibaret. Bana Tolkanak'a bir başıdan bana şuna uzağa adam bir kurs etseniz. Bana şuradan durup, şu içkarlarımla bana şuradan, bana joydan durup olayın. Bana. Bana, bir başıdan bana. Orka rok gelin, orka rok. Bana, o kırı geçe kovald. Butma geçe, ofis geçe. Ha. Öyle. Kovaldımız 50 olmuştu, kovaldımız var Raşcan. Kovaldda mamur yok. Hazır il sevgi maşına kabul bu bağlı. İyi kada o. Kazakistan'da hem, lakin var ki, endi közüm bilen ki körgenim yok, içtim. Kazakistan'da hem birinci ürün doptu. Satu bu içi. Satu bu içi hem. Maşına zavad kılıç bu içi hem. Yok he. Hiç kaysa maşını soğuk koyutalım yaptı, bana şu maşını zavad bu. Cüda katlık soğukladı hem, ötoluşu. Şuna kıyık. Maması yok, ötoluşu da başkası. Şimdi Özbekistan'da onca soğuk olmaydı ki, Özbekistan'da 24 saat zavad bölüldü maşını. Şuna bak. Hop, kovaldılarımız şulardan. Raşçon, Nexus'umuz her doyum gide bor. Bugün telaş böldü Raşçon, Nexus'ga. Telaş böldü, cüdeyim. Anca satalım değil mi lan Nexus'ga? 12 tane 13 tane Nexus sattık Raşçon bugün. Şu gün özde. Ha. Bana karın. Kendi günü oldu. Kubu. Anca gitti. Kubu nakke gitti. Nexus'larımız azlar bor. Salonumuz diyen bor, Nexus'larımız. Yok, şimdi kiradı. Ucu... Kigenli kigen Joy'da savda böyle yaptı. Nexus'larımız şu her dönem ayeti ötkende 1800, 1700, 1500, 1600, 1500'den ta 2000 dolar geçe. 2000 geçe hafta ama ili yengi rovları. Bana 2021 yılda işte çıkarılgan. Ravon Nexus'umuz. Ravon. Uzu Birkıl Joy Ravon bor mu dedi. Ravon degende Nexus'u düşünüş gerekiyor. Birkıl Joy Ravon dedi. Ravon dedi ha bu kadar. Ravon dedi. Ravon bor mu dedi. Videodan telefon qilatdi. Ha, qanday mashinada ravoni kerak deyman bir xil payt. Yo'q, Nexus ravon deydi. Nexus ravon. Ha. Tushunmoqdim. Buni ko'pchilik ravon deb o'rgangan-da. Shunday. Ayrim joylarda. Bu lekin zavodskoy ravon. Zavodskoy ravon. 2021 yilda ishlab chiqarilgan azizlar. Mana 10F013VA. Kraskalari toza. Har bitta detaliga 1000 dollardan o'tib beraman agar kraskasi chiqib qolsa mashinani. Mana shuni emas, shu aytgan mashinalarimni. I Raşçon maşinada cüda çıraylı balon koyulgen. Çarımko balon koyulgen. Ooo çarımko en yakışısı. Ha, zor balon koyulgen bana karayın. Şu köygürü bir adı. Balonlar asal kolattı Raşçon. İyi bunu metan gazları var. Metan. Metan gazları var. Boşlangıç dolu onu atıge 2000 dolarına veririz. 2000. 2021 yılda işlep çıkardıkken Ravon Nexus'umuzdu. Avtomat karıp kalbette. Albatta avtomat. Aylık dolarları ne çilge kızık? 5 yıllık. 5 yıllık kızık ha? 5 yıllık aytıverim. Bu hafta leken bir 3 yıl töreliğini aytmadık da. Ne böyle öyle özü 3 yıldan gelip çıkıp sobla buladı değil mi? Her videoda aytıyamınız ki. Hani 3 yıllık olasınız 3 yıllık aytın. Ya maile 5 yıllık. Bir kıl ama bana bir 3 yıllık aytsakken bana bir köpçülük 5 yıllık haritli yaptı da. Doğru mu zamanı? Bana 5 yıllık oldu yaptı köpçülük. 5 yıllık atıka 4 milyon 300 milyon çıkarak. 4 milyon 300 milyon. Bana 2000 dolar azlar boşlanmış dolabı 5 yılda 4 milyon 300 milyon yani kim de kim 100 dolar 200 dolar yetmese hıcalat bulmazsan şu gold lükske taşrif büyürseleriz yine 100-200 dolar ötü veririz. Bu de gene 1900 pulum var. 1800 pulum var. İkilenip durgerlige. Ona kadarsa bulmazsın. Gold lüks hiç kaçan hiç kimde köksüden kuruk kaytarıp yönetmeken. Maşına mındırıp üyü geç olup koygamız. Bu gaplarga mana shu kunki kelgan mijozlarimiz ham o'zi isboti bo'ladi. Men o'zim ham ustida, savdolar ustida edim. Mana shu kechga video olishimizda ham maqsadi, Xudoga shukr, maqtanish emas, yaxshi savdo qildik. Allohning bergani. Hech kimga bizni savdomiz qiziqmas, lekin zo'r savdo qildik. Kechgacha savdo bo'ldi, tinim bilmadim. Shuning uchun sal kechroq video olyapmiz. Rashjon bilan. Rashjon Nexus'larimiz qisqasi shu. Endi albatta men bugundan yana harakatdaman. Yana to'ldiramiz. To'xtab qolish yo'q.
Mana joyda, mana misol hozir videoda shunaqa ko'rinyaptimi? Erta videoni chiqarsangiz, seshanba kuni klientga boshlaydimi? To'lib zabita qilib qo'yaman. Sразу mashina to'ladi berdi. Ha. Shunaqa. Maza qilib ishlaydi. Chunki yakshanba kuni asosan bozor kuni, savdo bo'ladigan kun, ko'pchilik kelib mashina oladi, yana olgan mashinadan qolganlarini sizlarga ko'rsatamiz. U olib ketganlari qancha? Rashton X3larimiz mana shulardan iborat. Endi katta mashinalarga o'tsak. Ko'raylik o'shalarni. Keling. Keling, mana do'stim, keling. Ko'pchilik kutgan Tracker, Captiva. 3ta Tracker olganman bir joydan. Olib kelishga vaqtim bo'lmadi. Uni ham 2019 avtomatidir Rashton. Uni ham shu hamyurtlarimizga 2500-2600 dan beraveramiz. Qaysi birindir propani bor, qaysi birindir metani bor, qaysi birindir benzinni. Mana bu mashinani esladingizmi yo'qmi? Bunimi? Bordan olding hafta. Eslolmadingiz-a? Ha, bu siz uchun qo'yilgan bonusdagi mashinamiz-ku, Rashton. Ha. O'tgan hafta qo'yganimiz. O'tgan hafta qo'yganmizda? Ha. Bu mashinani baraka qildik. LTZ 23. 23. Ha, bu mashinani baraka qildik. Hammasini arzon qo'ydik. 2.5 mingga qo'ydik, eslaysizmi? Esimda, esimda. O'tgan videoda. Shunaqa. Bu mashinani baraka qildik. Yana arzon mashinani ko'rsatib turib videoda baraka qildik degan gap kerak emas. Mana bizda videoni yaqinroq olib kelamiz. Mana bizda ishchi guruhimiz. Ishchi guruhda. Sotilgan mashinalar 19 ta uchastnik. 19 kishi ishlaymiz. 786. Xo'p. Tak. Orasini ochib yozishmagan ekan. Tak, mana Rashjon, qarang. Mana bu W nidan keyin 786 ni orasini ochib yozmaydi-ku. Poyst bersangiz chiqmaydi. Ming bor uzr, yana noto'g'ri tushunmaysizlar. Mana shu mashinamiz 786. Mana shu yer turibdi videoda rasmda. Mana $100 zakrat taylab berganlar. Mana aka mashinamizni sotdik. Agar mabodo endi ertaga hujjat qilib beramiz. Bitmay qolsa kimga qiziq bo'lsa 2.5 mingga beraveramiz. 2.5. Mavzu bitmay qolsin. Shunday. Bu yoqqa ketdi. Xo'p, Rashjon, mana Captivamiz hali turibdi. Hali Captivamiz o'z egasini, o'z muxlisini topgani yo'q. Captivamizni nima deymiz? Buni ham kelishtirib bonus qilib bering yana. Nech pulga qo'yganimizni eslaysizmi? Yo'q. $2800 qo'yadik. Shuni ham 2.5 mingga qo'yib bering. 2.5 ming emas Rashjon, 2600 ga bor baraka. 600. $2600 bor baraka mana shu. Ha. Rashjon, buni kraskasini o'tgan hafta aytmagan ekanman. Xo'p. O'zim yaxshilab tekshirib ko'rdim. Kraskasi mana video davomida ko'rsatib o'tamiz. Mana qarang, bunday chizildi bu yog'i. Bu yog'i mana shundaysiga. Mana shu chizilgan oldi tumshug'iga petnosi bor. Shu yerda? Ha. Bu Captiva 4 2018 2.4 motorligi. 2.4. 2.4 motorligi eng fuli. Eng fuli. Eng zo'ri. Lukligi. Luk. Yo, Captivada hammasida luk bor. Hammasida luk bor, ha? Hammasida luki bor. Valonlari ham shirokki. Shirok yaxshi niska valonlar qo'yilgan. Zo'rdan qo'ygan. Mashinani boshqa joyida ishi yo'q, Rashjon. Bo'ldi, bo'ldi aka. Buni o'tgan hafta ham ko'rdik-ku. Chiroyli qilib ko'rsatdik. 9.500-9.600 ming oylik to'lovlar chiqardi 4 yilga. Tan narxini shundan necha pul qilib berdingiz? Tan narxi shu mashinamizni tan narxi $18800 bo'ldi. 19000 dedingiz, 18800 ga tushdik. Yana tushirdingiz-ku. 200 tushdingiz. Gap yo'qmi? Gap yo'q. Bosamiz. Qiziq bo'lsa kelib ko'ringlar, mashina chekish keladi. Qizdiramiz videoni har. Rashjon lekin yana ham qizdiramizmi? Ha, e. Siz oxiriga chiqing. Sizning hurmatingizga chek yo'q biz uchun. Yo'q aka. Men sizga eng minna atayin sizga men mashina tayyorlab qo'yaman. Oxirida. Oxirida da boshida aytsam. Qizdirmaysizlar lekin. O'tgan hafta ham shunday deyotdingiz, bilasizmi? Oxirigacha ushlab turasiz. Bu hafta kelib so'rayman-da boshidan. Yo'q. Sekin zero olish kerak. Sizdan bari chiqib ketadi. Bari chiqib ketadi. Bari chiqib ketadi. A bu trekkerimiz esa azizlar $2600 boshlang'ich to'lov. Mayli $2500. Mayli $2400. $2400 mayli. Tortishmaylar aka. Videomiz xalqimizga yoqadi degan umiddamiz. Albatta hammasi hazil. Hazillashib chiroyli kayfiyatda Rashjonni kayfiyatini ko'targan holda video olamiz. Yo'q. Shuni so'rab qo'y. Yo, narxi hazil emas, o'zimiz hazillashib, do'stona chiroyli kayfiyatda mazza qilib video olyapmiz.
Allah'ta nimeti yok yaptı bana maydala. Mayın yok yaptı. Yağmur yok yaptı. Mazakıyla yaptı. $2,400 gazlar bana. Yani bunu sizler için $500 bonusu yem var. Gaz yem var mı? Metan gaz. Orkasını ha? Ha, rasyon karayın. Metan gaz. Okey. İyi. Plus 4'te masla yoga balon. Bu trak arça balonla. Yumuşak balon, trak max. 412. Ana karayın, rasyon. Вообще мазақ мынады. Кем осы қызық болса, лекин мазақ ласлар. Лекин Рашча мана $2,400 бердик. Хуш. Хамютларымыз, яхшылап эшитип этибор бериңлар, илтимос. Машинамызды шопер эшиги ва шоперди орқа эшигида устида краскасы бор. Ха. Кириллосига хам өтмәгән, алды кириллосига хам өтмәгән. Мана шу икта эшигида краскасы бор. Ичиге өтмәгән, алды арқасы печат. Буны biz kraskasını hiç kaçan yaşırmayız. Bemal ol, aytamız. Bemal ol, bağırını aytamız. Yine hem özeler için usta hakkı bizden tekşirtirip görüyoruz. Usta hakkı mı özden? Bizden. Yoruz lakin. Ya kimdir keladı da ustaya tekşirtirsem dedi. 300 bin, 200 bin, 400 bin dedi. Şuna kal. Mabada olmasam pulum jalki getirdi. Albatta, albatta. Onu öylemenler o bizden. Kirliyor asla bemal ol. Tekşirtirişten ama muamma yok. Şuna kal. Rasyon bana onu birdik. Boş telosuz. Boş telosuz. 917 damazımızı birdik. Ben özüm Surxondaryolik paytim sotilgan ekan. Malışını ötken hafta koyganımız. Bu Jamshid-akamız sotibdilar. Mana ki. Bizde kanaka bor bo'lsa shunaqa yoziladi. Ko'rinyapti. Mana mashinamız. 917 $100 zaklat reklamadan bosh to'lovsiz baraka. Gap yo'q. Bizga dalil isbotlari bilan turadi va videoni to'xtatmasdan davom ettiramiz. Hali oxiri tugagani yo'q videomizda. Rashjonni qizdiraydigan joyi oxirida ekan. Rashjon mana shu mashina, xalqimiz uchun va siz uchun men umuman narxiga talashmayman. Xo'p. Mana 2022 yılda ishlab chiqarilgan avtomatmas, mexanika. Mexanika. Hop. Hop. Gazi bor. Tagiga qip-qizil bir narsasi bor. Baloni ham bor ekan yumshoq 13 mi deydi? Ha, balonlari vabshe asallari qo'yilgan. 13 uchun tikka balon. Buni kimdir mana dehqonlarimizmi? Yo bo'lmasam bir tumanga qatnaydiganlar, yo uyiga ro'zg'ori uchun kimdir olib oilasi bilan misol uchun oilasi kattaroq bo'lgan kishilar damazam olib qo'yadi. Albatta. Mana damazimiz. Kimni qancha puli bo'lsa qilib beraman. Qancha puli bo'lsa? Kimni qancha puli bo'lsa qilib beraman. Hurmatingizda cheki yo'q, Rashjon. Bu ham bosh to'lovsiz qilib beramiz deganmi? Endi qarang, bosh to'lovsiz men damaz qo'ydim. Aha. Damaz qo'ydim. Bu 2022 yilda ishlab chiqarilgan damaz, ha? Zo'r. Ha, yili ham zo'r. Men bu haftaga endi bu hafta ko'p yurdik. Kelasi haftaga Xudo xohlasa xalqimizga va'da nasib Nexus 3 qo'yganmiz. Cobalt qo'yganmiz. Gentraga qadam bosamiz. Harakat Gentraga. Ha, eng qizdiradigan joyi. Xo'sh. Endi qarang, 2022 yilda ishlab chiqarilgan Damazlarni siz bilan birga 1800, 1700, 2000 ga qo'ydik. To'g'rimi? 2020 ni ham 1.5 ga qo'ydik. Mana shu mashinani $1,400 qo'ysak. Nima deysiz? Mana 1.5 ming demoqchi edim. 1400. 1400. Hayron qoldiradigan joyi shu. Ya 1300 qilaymi yo? 300 qiling mayli. Boriga baraka. Boriga baraka. Boriga baraka. Xalqimiz uchun $1,300 mana shu Damazimizni afarmeni nomlariga qilib beramiz. $1,300 ichida hamma narsasi bor. Nomer, pomer bo'ladi. Hamma narsasi bor. Oylik to'lovlarni necha yilga hisoblab beray? Mayli 5 yilga aytaveraman. 5 yil, ha. Bu 1 yildan 5 yilgacha bo'ladi, bemalol. 22. Xo'p, Damas. 13 balon. Yumshoq balonlari bu. E kim olsa mazza qiladi, xudo xohlasa. Mazza lekin, tayyor. Buni ham klient ko'pdi, aka, Damasdan. Shunda klient ko'p. Damas eng hadavoy mashinaga kiradi. Shunda non topar mashinada baribir. Oylik to'lov vabshe kuldiraydigan darajaga chiqadi buniki, Rashjon. Aylakash oladigan odam 3 million 100 ming. 3 million 100 ming. $1,300 azizlar mana 01 V190 LS
3 milyon 100 milyon aka shu mashinani olib tirikchilik qiladigan odam topadi-da. Endi kuniga 100 mingdan bo'lib yapti. 8 dollardan. Kuniga 300 ming, 400 ming ishlaydigan odam bu mashinadan kreditni bemalol yopib oladi-da. Endi ishlamaydigan odam 10 ming ham topa olmaydi. Shu. Hamma narsa odam zoti o'ziga bog'liq. Mana biz misol uchun kecha kunduz uxlamasdan ter to'kib qidiramiz mashinalarni. Natijalari manaka. Zato mana videoga chiqib turib qarilaymiz. Shunaqa. Bor, bor. Mehnat qilgan odam hech qachon kam bo'lmaydi. Mana biz mehnat qilib topamiz, videoga chiqaramiz. Kimga qiziq bo'lsa, mana bemalol xarid qilib, mazza qilib mana. Bemalol. Qanday rashchon, bugungi videomiz sizga ma'qulmi? Zo'r aka. Bironta xato kamchiligimiz yo'qmi rashchon? Yo'q, yo'q. Narxlar borasida nima deysiz? Narxlar ham chotki videodan videoga. Chopyamiz narxlarni. Lekin har bitta yangi videoda shunday. Lekin rashchon viloyatdan mashina teryapsiz-ku. Narxlar ozgina o'sgan. Buni o'zim ham sezdim, naqd bozorda ham o'zgarish bor. Ko'rdingizmi, mashina juda kam kirdi. Bozorda juda mashina kam, mana qatorlarga mashina kirgani ham yo'q. Bu yerda ham yo'q ana, o'sha o'tgan hafta mashina to'laydi, bilasizmi? Mashinalar juda kamayib ketdi. Narxlar sal-sal ko'tarilgan, lekin Gold Lux'da tushgan narxlar. Lekin Gold Lux'da ko'tardi deb 100-200 qo'shib, unaqa qimmatga olib. Haftadan hafta kelasi tushib ketadi. Masalan 2700 qo'ygan bo'lsak 2500 mana 1500 sotiladigan bo'lsa 1300. Baribir qo'yish yo'q-da. Xalqimiz mazaxsin rashchon. Mayli, kim qanaqa sotsa hamma avtokreditchilarga omad, sherigim Behruzga ham omad ishlariga. Biz hamisha do'stmiz u bola bilan. Bir ikki kishi sal negativ fikrlar yozdi, yo'q. Kim xohlagan joyiga ishlaydi. To'g'rimi? Shunaqa. Hech kimga hech kim xo'jayin emas, kim xohlagan joyiga ishlaydi. Endi nima deymiz? Rashchon, hammaga omad, chiroyli kayfiyat. Oilangizda darsxon ostida bizda shu bir piyola choyni ustida video televizoringizda mazza qilib ko'rib, layklarni bosib, yana qo'llab-quvvatlasalaringiz, biz xursand. Biz yana xursand bo'lamiz, yana rivojlanib, bundan ham arzon mashinalar qo'yishga xalqimizni ishonchiga kirishga harakat qilamiz. Harakatchan insonmiz. Shu klientlarimiz ham ko'pchilik kelib qo'llab-quvvatlayaptilar. Aka rahmat, shu Ilhom aka bilan. Shunday. Sizga mana Ilhom aka hamni narxlarni zo'r-zo'r qo'yaptilar. Ko'rib mazza qilyapmiz. Ishlab payti ham ko'pchilik qo'yib ko'rib o'tirar ekan. Shu Rossiyadagi shofer akalarimiz ham qo'yib-qo'yib ishni qilib yurar ekan. Shunga masalan o'zim ham xursand bo'ldim, kimgadir foydamiz tegyapti. Ha. Videomiz sizlarga ma'qul keladi degan umiddamiz. Hammaga omad, sog'lik, salomat. Charchamanglar, bizni qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolamiz. Rashchon, sizga ming bor rahmat. Sizga ham rahmat. Charchamang, gazini bosing. Kelasi video ko'rishguncha nasib aka, salomat bo'lasiz. Sizlarga ham kattakon rahmat e'tiborlaringiz uchun, videoni shu yergacha ko'rganlaringiz uchun. Xudo xolasa, sizlar niyat qilmoqchi bo'lgan mashinalarni chiqarishga davom etamiz, olmoqchi bo'lgan mashinalaringizni. Agar sizlarga mabodo narx-navolari qimmatli qiladigan bo'lsa, kelsangizlar, yana ham arzonlashtirib, o'zimiz shu yerdamiz, nasib bo'lsa, savdosini tushirib-tushirib olib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Gold Lux doimo sizlar bilan, sizlar xizmatingizlaringizda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. To'lqin aka, sizga ham rahmat.